pul topish uchun odam yoshligidan shunga harakat qiladida bog'chaga berishadi bog'cha paytini o'zida ingliz tilini bilishi kerak u arifmetikalarni yaxshi tushunishi kerak matematikani yaxshi bilishi kerak nimaga desa hisob kitobni yaxshi tushunishi kerak nimaga desa pul pul topish kerak bu hisob kitob deyiladi maktabda yana nechchi yil o'qiydi o'n bir yil o'qiydimi uyerdagi ulardan maqsad nima desa yaxshi pul topish uchun deydi ertaga keyin institutga ki kiradi institutdan keyin magistratura aspirantura ketaveradi <messizlik> xullas odam umrini yigirma yigirma besh yilini nimani ustida o'tkazyapti desa o'ttiz qirq yillik dunyoga sarflabti shu vaqtinchalik bo'lgan dunyoga tayyorgarlik ko'rish uchun sarflab uboryapti qarang bu hammasi tayyorgarlik ko'rish protsesslari bundoq olib qaraganda shu so, vaqtinchalik dunyoga shuncha so, vaqt sarflanti lekin hech kim <messizlik> o'ylamaydiki u yoqda oxirat kutyapti bizani u oxiri tugamaydigan dunyo u oxiri yo'q bo'lgan